Barchamizga ma'lumki, sahobalarning shogirdlari albatta tobiinlar bo'ladi. O'sha tobiinlardan eng ulug'lardan birlari Hazrati Hasan al-Basri bo'ladilar. Hazrati Hasan al-Basri min kibari tabi'in, min akabir deyiladi. Katta tobiinlarning eng kattalaridan, ulug' tobiinlarning eng ulug'laridan deyiladi. Hatto u kishini bir qancha ulamolarning so'zi sirati zotiga qarab, amaliga qarab, ilmiga qarab u kishini aynan sahobalarga o'xshatilgan ekan. Sahobalarga. Tobiinlar albatta ko'rasiz, bilasizki, ko'p sahobani ko'rgan, sahobani ilm olgan. Tobiinlar aytadilarki, biz sahobalardan keyingi bir davrda sahobaga o'xshaydigan birini ko'rganmiz. U ham bo'lsa Hasan al-Basri edilar deydilar. Xo'p, qarang, Hasan al-Basri qanday Basri bo'ldi? Qanday unaqa ulamo bo'ldi? Albatta bu holat ularning ota-onasiga qaytadi. Ota-onasiga, onalari Ummu Salama onamizning qo'llarida xodimi bo'lgan ekanlar. Ummu Salama onamiz bilasizki, ummahatul mu'mininlardan birlari. Onalari u zot sharifani uylarida, xonadonlarida xodimalar. Otalari bo'lsa Hazrati Zayd ibn Sabit al-Ansariyning xodimlari bo'lganlar. Zayd ibn Sabit al-Ansari u kishi Qur'on xodimi. Mana shu Qur'onni bizga yetib kelishligida asosan eng buyuk xizmatni qilgan zotlardan. Qur'onni yozganlar Rasululloh alayhissalatu vassalomning og'izlaridan va Hazrati Abu Bakr radhiyallohu ta'ala anhu zamonlarida jamlangan Qur'onni ham ilk jamlab Qur'on holiga keltirgan zot va Hazrati Usmonning zamonlaridagi Qur'onni butun o'sha islom ellarini eng yuqori, yuksak o'sha darajada bo'lganlarga yuborar ekanlar. Unda ham Hazrati Zayd ibn Sabit al-Ansari buyuk xizmat qilganlar. Demak, otalari ularning xodimlari. Onalari Ummu Salama onamizning qo'llarida xodimalar. Alloh taolo u kishini onasiga, otasiga berar ekanlar, onalari olib kelib onamizga ko'rsatdilar. Ya'ni Ummu Salama onamizga olib keldilar. Aytdilarki, ona, Alloh menga bu farzandni berdi. O'g'il farzand. Maza sammayti? Nima deya nom qo'yding? Dedilar Ummu Salama onamiz. Shunda onalari aytdilarki, Hasan al-Basriyni, Hazratim, siz turganda men buni nomini qanday beraman? Otini siz qo'yib bering, dedilar. Demak, bu Qozog'istonlik azizlarimizda ko'p ko'rdik. Otni sizlar ulug'laringizga qo'ydirasiz. Bu bir sunnat ekanda. Onalari ism bermadilar. Siz turganda men buni qanday nomlayman? Otini siz qo'yib bering deya olib keldim deganlarida ala barakatillah sammaytuha Hasan debdilar. Allohning yo'lida barakatli bo'lsin, men buni Hasan deya nomini berdim dedilar. Demak, nomlarini qo'ygan kim bo'ladi? Ummu Salama onamiz. O'shalarning duolari bilan qarang, haqiqatda u kishi yoshliklaridan ilm olib barakatli bir zot bo'ldilar. Hatto aytar ekanlar, qarang, onalariga endi sahobalarning huzurlariga olib chiqing. Onamiz ichkaridalar, tashqarida sahobalarga olib chiqing, duo qilsin meni Hasanimga derkanlar. Hatto Hazrati Umar radhiyallohu ta'ala anhuga ham olib borishlarini aytganlar. Olib boring, ko'tarib Umarga duo qilsin bu Hasanga deganlar. Biz ham shunday bo'laylik. Shu yoshlarimizni alhamdulillah masjidga o'zimiz bilan birga olib kelar ekanmiz. Illo ulamo bilgan, ilmiga siz albatta qiziqib, havas qilgan birlar bo'lsa, ora-sorada bo'lsa ham asli. Avvalida ko'p doim olib borishimiz kerak. O'sha meni ham bolam Hasan al-Basriylar, Abu Hanifalar bo'lsin degan niyatda, Buxoriylar bo'lsin degan orzuda albatta farzandlaringizni ulamolarning huzuriga ko'p olib boring. Ulamoni nazari tushsin. Ulamo sizni o'g'lingizni peshonasini silab duo qilsin va irshod qiladi, ya'ni yo'l ko'rsatadi. Siz otaga bunday qilsangiz bunaqa olim bo'ladi, bunday qilsangiz bunday olim bo'ladi deya ulamo o'zini ilmidan kelib chiqib sizga yo'l ko'rsatadi. Mana Hasan al-Basri hazratning hayotlarida ko'rib turibsiz. Endi qarang, Hazrati Hasan al-Basriyni shunday Basri bo'lganligini sabablaridan birlari shunday deydilar ulamo ahli siyar. Bir kuni onalari, ya'ni Hasan al-Basri onalari xizmat uchun tashqariga chiqdilar.
Ummu Salama onamizlarni bir hojatlarini bajarish uchun tashqariga ketib, xizmatga ketib, biroz hayollab qoldilar. Ya'ni biroz qaytishlarida kechikdilar. Lekin Hasan radhiyallohu anhu Basri go'dak, har bir go'dak kabi qorni ochib yig'ladilar. Onamiz yupatishga harakat qildilar. Yupatishga, ovuntirishga harakatlantirib urinib ko'rdilar. Ammo yig'laverganlaridan qarang, ona ekanda. Onani mehri keldi. Onalik mehri keldi. Shunday olib, qarang, bo'lmasam u kishi shunaqa bir yoshda edilar, umrlari bo'ldi, keksa bir yoshda. Ya'ni sut yoshida emas. Bu payg'ambar alayhissalatu vassalomdan keyin bo'layapti. Qari bir kampir ona ekanda baribir kampir bo'lib qolsa ham onalik mehridan ko'krak tutdilar. Kimga? Ana Hazrati Hasanga. Aytadiki, bir ona mehribonlik qilganligidan Alloh arhamur rohimin bo'lgan zot, mehribon Robbimizni rahmi kelibdi-da, Alloh u kishining ko'kragidan sut keltirdi. Mo'minga beriladigan karomat. Kampir, keksa birini ko'kragidan sut kelib, o'sha Hazrati Hasan al-Basri sutdan ichibdilar. Sut emibdilar. Kimdan? Hazrati Ummu Salama onamizdan. Shunga aytadilarki, Hasan al-Basriyni bunday Hasan al-Basri bo'lishiga sabab nima deyilsa, li'annahu shariba labana fi baytin nubuwwa. Chunki u kishi payg'ambarimiz alayhissalatu vassalomning uylaridan sut emganlar. Rasulullohning xonadonidan sut ichganligi uchun u kishi shunday bo'ldi deydilar. Endi hozir sizga aytayapman, Basri deya asllari Madinada tug'ilgan. Tug'ilganlarda ammo keyin voyaga yetib Basraga borib, Basrada shayxlik qilib ulamolik qilganliklariga Basri deya bu taxallusda bilinganlar. Lekin asl o'zlari tug'ilgan joylari qayer? Madinada.